Hayotda jismoniy kamchilikka ega bo'lgan insonlar talaygina. Masalan, kimningdir bir qo'li yoki ikkita oyog'i yo'q, boshqasining ko'zlari ko'rmaydi. Oxiratda bunday odamlarning hisob-kitobi qanday bo'ladi? Albatta, Alloh subhanahu va taolo har bir insonni toqatidan tashqari taklifni qilmaydi. Har bir bandaga imkonida bor narsani qilishni taklifini qiladi. Misol uchun birov Allohni irodasi bilan soqov. Uni nimaga Qur'onni o'qimading deb Alloh taolo so'roq savol qilmaydi. Chunki soqovligi uchun o'qiy olmaydi ovozini chiqarib. Ko'zi ko'rmagan odam ko'zi ojizligidan ta'sirlangan holda ba'zi bir ishlarni qila olmaydigan bo'lsa, bularga ham so'roq savol bo'lmaydi, lekin shu dunyoni o'zida ham ularga yengillik beriladi. Har qanday nuqsoni Allohning amrini qilishga demak yo'l qo'ymaydigan bo'lsa, nuqsonni tupaylik, qo'lidan kelganicha qilaveradi, qolgani afu bo'ladi. Oxiratda ham albatta hisob-kitob o'shinga qarab bo'ladi. Shuning uchun o'zi shariatning amallarida hammasida mana shu jismoniy nuqsonlar e'tiborga olib, ibodatlar ana shunday shaxslarga yengillashtirilgan. Hatto yosh o'tib qolishi tufayli sodir bo'ladigan ojizliklar ham e'tiborga olingan. Misol uchun namoz o'qishda tik turish, qiyom farz. Lekin kuchi yetmay qolgan kishilar o'tirib o'qishga ruxsat. O'tirishga ham kuchi yetmaydiganlar yonboshlab o'qishiga ruxsat. Unga ham imkoni bo'lmaganlar charqancha yotib o'qisa ham mayli. Shunga o'xshash, demak, bu dunyoni o'zida ham jismoniy jihatdan nuqsoni bor kishilarni, Allohning buyruqlarini bajarishiga imkon bo'lmagan kishilarni, demak, ishlarida yengillik yaratilgan va oxiratda ham albatta Alloh taolo odil zot, u zotning adolati mutlaq adolat bo'lgan zot, biror kishiga, demak, aybidan tashqari zarracha azob bo'lmaydi, iqob bo'lmaydi, savol javob bo'lmaydi inshaalloh.